Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Mana yangi qafasimiz tayyor bo'ldi. Kabutar ishqibozlar uchun maxsus sifatli, chiroyli temir qafasimiz. Va tagi mana tovuqlar uchun mo'ljallangan. Ichlari ham keng holatda. Oxir don idishlari, eshiklari mana. Ichkari xonalari mana. Qo'noqlari keng holatda bo'lgan. Tepasi esa mana kabutar ishqibozlar uchun mana eshikchalari. Uyalari mana. Buni ikkita gnezdosi bor mana portichkalari. Qafasimiz narxi 1 million 700 minggacha bo'lyapti shular narxi. Xohlovchilar bo'lsa, telefon nomerlarimiz ekran ostida. Manzilimiz Namangan viloyati Uch tumani Jidakapa qishlog'i. Namangan ichiga dastavkalarimiz bepul. Qolgan joylar pullik dastavka xizmatlari bor.